Assalomu alaykum, Amir Avtosavdoni YouTube'da ko'rib, kuzatib, поддержка qilib turgan obunachilari. Bu kishi Salohiddin. Salohiddin, YouTube'dagilarga salom. Assalomu alaykum, hurmatli akalar, qo'mshilar, charchamayapsizlarmi? Hop, akalar, ukalar, hop, Salohiddin Telegram tarmoqlarida ancha faollar. И sizlarni ham Telegram tarmog'iga o'tib so'raymiz. Chunki Telegramga kuniga yangi mashina tashlab turibsiz, a? Xo'p, akalar, qaranglar, sizlarga bir podkast qilamizda. Telegramga kirib, Amir Avtosavdo deb yozsanglar, bizning kanalimiz chiqadi. Amir Avtosavdo. Hozir поиск qilamiz, mana. Amir Avtosavdo deb yozsanglar, Telegramda bizning kanalimiz chiqadi. Hozirda 53 600 ta obunachimiz bor ekan Telegramda. Yumaloq video qilib turib, videolar joylab boramiz. Arzon mashinani olishga imkoniyat juda ham katta. Biz aytib o'tamiz-ku, o'zinglar xohlagan mashinani o'zinglar xohlagandan ham arzonroq faqat Amir Avtosavdodan sotib olsanglar bo'ladi. Hozirda ukamiz bilan metanda oshirib turibmiz. Metanda. Metanda oshirib turganlar bittadan like bosib qo'ysalar, Amir Avtosavdoni kuzatishda davom etinglar.